bizda o'zbek ayollar unchalik mana bu gormonalli dorilardan qo'rqishadi. Mana shuni juda ham tushuntirish ishlari olib boraman menga kelgan ayollar bilan. Gormonalli dorilarning hech qanaqa zararli tomoni yo'q. Undan semirib ham ketmaydi yoki boshqa zararli ta'siri bo'lmaydi. Mana shu gormonalli dorilar haqida yetarlicha tasavvurga ega bo'lishmagani uchun mana shu homiladorlik bo'lib qolyapti. Endi ular asosan ishlashga kelgani uchun abort qilishga majbur bo'lishyapti. Bu yerda chunki gражданствосы yo'q, страховой полислары yo'q. Shunaqa muammolar uchun juda ham beremiz bo'yicha постоянно ko'rsatib turishga qiynalishadi. Birinchidan eng asosiy finansiy tomondan. Undan tashqari vaqt topisha olmaydi. Bilamanki 10 soatlab, 12 soatlab ishlashadi ayollar. Juda ham qiyin ularga. Ko'pchiligi mana homilador bo'lib, bizda kelib ko'rsatib, nima qilib turishadi-da, keyin o'sha tug'ishga yaqin ketishadi. Oilasi borlari ketadi. Ba'zi paytda oilasi yo'qlar ham murojaat qilishadi abort bo'yicha. Mana ongini oshirib, ayollarni mana bu shu tushunchalarini oshirib, mana shu tabletkalar ichib turishsa, shu abortgacha bormaydi-da. Abortga yo'l qo'ymaslik kerak. Chunki abort degani bu shamollash, bu keyingi osloženiyalar bor. Juda ko'p kasalliklarga olib keladi. O'shaning uchun ushlarni tushuntiraman hammasini. O'zbekiston alohida respublika bo'lib ketgandan keyin mana hozir bu yerda kelib ishlashyapti. Sovuq joylarda ishlashadi ko'pchiligi. Ko'proq shamollash bilan kelishadi. Ko'pchiligi bu yerda ishlashga kelishgan, baribir o'zlarining yurtiga, oilasiga biror narsa ishlab ketay, bola-chaqamga biror narsa pul orttiray degan maqsadda kelishgan. Shuning uchun butun kuchlari bilan bor vujudi bilan ishlashadi. O'zlariga unchalik e'tibor berishmaydi. Ba'zi paytlarda ancha o'tkazib kelishadi. Oxiriga taqab mioma, endometrioz degan kasalliklar bor, o'shalar bo'yicha murojaat qilishadi. Shu abortlarga ko'p kelishadi. Analizlar topshirishga kelishadi. Homiladorlik bo'yicha homiladorlarni ham tekshiramiz, uchotga olamiz. Og'ir ko'tarib, masalan, yigitlar juda ko'p mana bu jismoniy og'ir ishlar qilishadi. 12 soatlab ishlashadi. Juda ham bu ish sharoitlari qiyin. Ular yetarlicha dam ola olmaydi, yetarlicha uxlamaydi. Mana ko'p shoferlar, mana taksist bo'lib ishlayotgan yigitlar ham eshitamanki, kechasi yu kunduzi ishlashadi. Kechasi bir bola-chaqa boqish uchun kunduzi ishlagani yetmagandek, hattoki kechasi ham chiqishadi ishlashga. Mana shuning oqibatida ham ko'p charchash oqibatida immunitet pasayib ketadi, kasallikka qarshiligi pasayib ketadi. Ko'proq yoshlar bu yerga kelayotganlar, keksa ayollar kam uchraydi. Asosan yosh qizlar, yosh turmushga chiqqan ayollar. O'zimizda o'zbek ayollar, mana o'zbek, tojik, qirg'iz ayollar kelishadi. Ko'proq pul masalasida juda ham nima qilishadi-da, asosiy tushuntiraman, mana shu har o'zining vaqti bo'ladi, analizlar topshiradigan vaqt, masalan, genetik kasalliklarga har 12 hafta, 13 hafta homiladorlik paytida genetik kasalliklarga topshirish kerak, screening deyiladi bu. Undan keyin har bir mana homiladorlikning jarayonida vaqti bilan analizlar topshirib turish kerak. Ko'proq kam qonlik kasalliklari uchraydi o'zimizda ayollarda. Gemoglobin tushib ketadi. O'shaning uchun har oyda analiz topshirib, iloji boricha tekshirtirib turing deb tushuntiraman. Lekin ko'pincha finansiy problema bo'lib, oxirigacha yetkaza olmaydi ko'pchiligi. Men qandaydir juda ham achinamanda, o'sha homiladorlarga iloji boricha tushuntirishga harakat qilaman, qoldirishga harakat qilaman. Lekin men o'zim qo'limdan keladi hamma narsa, mana xirurgik narsalar ham hamma narsa qo'limdan keladi. Lekin ikkinchi tomondan yana mening diniy tomonim ham bor. Barib o'zimizning islom dini bo'yicha ham shu abort qilishlar baribir gunoh hisoblanadi. Eng birinchi o'rinda shu gunohligi uchun unchalik men qilishni xohlamayman. Bu haqda aytganman, abort qilmayman. Mana shu abort qilmasdan faqat men davolayman, diagnostika qilaman deganlarimga rozi bo'lishgan. Bu yil 34-chi yil ishlayapman akusher ginekolog bo'lib, o'shaning uchun o'zimga yetarlicha mutaxassislikni egallab oldim. O'shaning uchun bular shunga ham rozi bo'lishdi.